Adamobile boshladi. Adamobile'da iPhone 11 dan 17 Pro Max gacha bo'lgan barcha modellarni bir dona pasport va plastik evaziga 1 so'm boshlanish to'lovsiz 3 oydan 12 oygacha xarid qilishingiz mumkin. Amakim uydagi sigir sotib kontrakt to'ladi. Siz bu yoqda qizingizga iPhone beraman va'da qilib qo'ygansiz. Odamlarga tashrif buyurasiz. Student guvohnoma va pasportingizni berasiz. iPhone 11 dan iPhone 13 Pro gacha modellarni bezak qilib, boshlang'ich to'lovsiz qilib beramiz. Android ishqibozlari uchun ham barcha modellarimiz mavjud. Endi tekin joyiga kelsak, olgan telefonlaringizga bonusiga стекло va чехол lar bilan qo'shib beramiz. Agar iPhone oladigan bo'lsangiz, bepulga iCloud qo'yib beramiz. Android model oladigan bo'lsangiz, bepulga Google akkauntlarni ochib beramiz. Agar trading xizmatimizdan foydalansangiz, eski telefoningizdan yangi telefonga ma'lumotlaringizni bepulga o'tkazib beramiz. Manzil: Zebo savdo markazi, Nafisa, 1-qavat, 56-do'kon. Hozir keling, biz siz uchun ketmay turamiz. Ketmaymizmi? Xuddi shu bor. Bormi? Qarash kerak. Bilmadim.